Bizdachi O'zbekistonda ming marta ko'rganmiz. Ayniqsa kechasi скорый помощь, tez yordam chaqirib qolsangiz, chamadonni ko'tarib zo'r медбрат kirib keladi. "Assalomu alaykum. Kasal shu uydami?" "Ha, keling, keling, shu uyda, marhamat, marhamat." "Kasal qayerda? Kim? Xotiningizmi kasal? Xotiningiz qaysi uyda?" "Siz kirmang, iltimos, faqat men o'zim kiraman." "Qani, kasal sizmisiz? Qani, etakni ko'taring." Qani. "Voy, uni oyog'i og'riydi, uni oyog'i og'riydi, sen nima qilyapsan sen?" Oyoq, bosh, hammasi mana shu yerdan boshlanadi. Bu центр ku, bu центр. Hammasiga sababchi mana shu yer. Qo'lingni ol deyapman senga, mumkin emas. Man eriman, man rashkim yomon. Iltimos. Siz chiqib keting, bo'lmasa men chiqib ketaman. Nima chaqirsiz meni bo'lmasa? Sizdan uyalyapti bu, ko'rmayapsiz? Chiqib keting. Xotin eridan uyalyapti emish. "Yo'q, xotin, sen mendan uyalyapsanmi?" desa, doktorga qaraydi. "Men chiqmayman, aytib qo'yay. Men mana shu qarab turaman mana. Sen ham ko'rib turibsan, hamma ham ko'rib turibman. Faqat qaramay turaman. Bo'pti. Xotin, gapirib ber. Nima uchun oyog'ing og'riyapti? Bo'ldi, sen eshit. Shunga qarab diagnoz qo'yasan. Bo'lmasa chiqib ketsan, keragi yo'q. Qani, gapir." "Mana bo'ldi. Mana bo'ldi." "Iltimos, chiqib turing, sizdan uyalyapti, gapira olmayapti bu." "Nega mendan uyaladi? Eriman u. Eridan uyaladi." Gapiraver, xotin, gapiraver. "Bari o'zing tuzatib olaman. Bitta ukol qilaman, ketaman. Mani vazifam shu." Shart ukolni oladi. Qani, o'girilib yoqqa. "Nima? Nima qilsin? Qo'ldan ukol qilasan. Bilakdan, qon tomirdan qilasan. Bilamiz. Qondan hamma yoqqa boraveradi. Asosan bilak. Bilakdan qilasan. Siz qanaqa odamsiz o'zi? Ne ko'rgani qo'yasiz, ne ukol qilgani qo'yasiz. Iya, yarim kecha shuncha joydan shuncha texnika ovora kelib shu qo'ldan ukol qilib ketaveramanmi men?"